Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor sovliq ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovondamiz. Bugun Sherzod akamda qo'y fermalariga yetib keldik. Bugungi DSM akamiz akalar 3 partiya Sherzodaga. 3 partiya. 3 partiya mana shu 64 bosh. Qo'zda keyin. Bu qo'ylar narxi nech bo'ldi? Dasigalar qanaqa? Yebishlar yaxshimi? Hamma ma'lumotlarni video davomida qo'ldan kelgancha berishga harakat qilamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, qanunda biz boshladik. Sherzodaga urmang. Salom alaykum zardob. Olib keldingiz qo'zlar. Olib keldik. Assalomu alaykum. Savollaringiz. Birinchi partiya soni nechta? Birinchi partiyaga soni 29 ta. 29 ta. 29 ta. Qo'chqor sovliq borganchida? Sovliqlari ham bor. Sovliqi ham bor. 19 ta qo'chqor. 19 ta qo'chqor. 10 ta turg'ochi. 10 turg'ochsa? Qayerdan keldi? Zot qanaqa bo'ladi? Tojikistonning zotidan. Tojikistonning hisori sortida, mana. Hisori sort. Obshi 64 ta dedingiz-a? 64 ta obshi soni. 63 ta. Nechki bo'ldi kelganiga? Kelganiga bugun 2-chi kun. Bugun 2-chi kuni. Jundan oldirib qo'ydingiz? Oldirib qo'ydik. Tayyor aka. Mashinalarim sovliqlari mana ko'rib olasiz. Qo'chqordan tushgan. Kashdan bo'ladi degan narsalar. Badani vabshe zo'rlardan kelar mana. Toza kashdanlaridan mana. Bo'ylaringiz ham bitta. Bo'ylarimi? O'lchaveramiz. O'lchaymiz. Sovlig'ini o'lchaymiz mana. Mana bunga qo'l qo'yish shart emas bunga. Naborot. Naborot degan so'roq. Mana shunday. Necha ekan? 68 sm ekan mana. Chekam 70 ekan mana. Bundan balandlari ham bor bu. Mana shuncha mana shu. Qaysidan? Qo'chqordan bitta mana shu. Qo'chqordan? Ha. Ajala mana qo'chqordan bitta o'lchab qo'yamiz. Kichkinasi, kattasini ham o'lchab beraveramiz. Olgan obunachilaringizga hammasini ham o'lchab beraveramiz. Hammasini o'lchab beraveramiz. Ha, o'lchab beraveramiz. Qo'chqor turmaydi-da. 75 76 sm. Shunaqa. Ko'ryapsiz akalar. Endi o'rtasi 70 plusga berilar ekan-a? Ha, 70 plusga olsa bo'lsa. 70 pliska olinaveradi. 70 pliska olinaveradi. Dastavkalar qayerga bo'ladi? Dastavkalarimi? Ha. Dastavkalarini hammasini olishganga Samarqandga joy beramiz. Samarqand yetib bilatmi? Yetib bilatmi. Uzoq joy bo'lsa kelishaveradi. Agar joylar kelishilgan bo'lsa, qo'ylar o'ta chartda ko'ryapsiz. Vitamin qildirmadingiz hali? Yo'q, vitamin qildirilgan yo'q. Vitamin ko'rlar qilingan yo'q. Qildirib berdingizsa, obunachilaringizga qildirib ham beraveramiz. Qildirib ham berilaveradi. Akalar vitamin ko'rlar qildirib beriladi. Ismosan ay bo'ldi. Narxlari arzon qilib kelishtirib berishadi. Dona ham sotilaveradi? Ha, dona ham ko'taveramiz. Dona olaman deylik, dona ham. Kelishsak sotilaveradi. Dastmalatiga qarab sotilaveradi. Qo'chqorlar, xudo xolasa, zo'r qo'chqorlar. Hamma qo'chqorlar ko'ringlar. Hammasi rakitadimi, badallarini ham ko'ringlar, buni kashdanlar, toza hisorlar. Kashdansiz toza hisorlarni. Mash qo'ylar ham 75 kelaveradi. 75 qo'yadi. 70 pilisga olishaversin, qo'ya qo'y suyuğunu. 70 pilisga ham olishaversin, ha? 70 pilisga kelar olaverasizlar. Endi 76 chiqdi bitta shu yerimizga kattasi. Urg'ochlarni ham 75dan balandlari bor. O'sha eng kichkinasini ushlar debdi hozir. Urg'ochning 75 balandlari ham bor. Balandlari bor. Ushlar ham 70 pilisga yetaveradi, ha? Ular ham 70 pilisga yetaveradi. 70 pilisga kelar beriladi. Ular narxini necha bunaqa beramiz narxini? Narxida deydi. Ha. Sarlarni bularni narxini qo'chqor sovliq aralash bo'ladi. Aralash bo'ladi. Necha bir joyga aralash bo'lsa. Hozir narxini aytayapman. Bo'ladi, aytingchi. Bir joyga bo'lsa Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. Samarqandgacha shu 29 tasini olishganga. 2 million 100 ming so'mdan beraman. 2 million 100 ming dastavkasi ham ichida. Dastavkasi ham ichida bo'ladi. Sovlig'ini aytdingiz olaman 10 ta sovlig'ini degan odamga, sovlig'ini olaman degan odamga. 19 dan beraman, Toshkentgacha dastavka qilib beraman. 19 dan Toshkentgacha. Qo'chqorni o'zini olaman degan odamga, qo'chqorni o'zini olaman deganga. 19 ta qo'chqordi. 19 ta qo'chqordi olsa 22 dan Toshkentgacha dastavka qilib beraman. Endi 22 dan qo'chqorlarni o'zi. O'zi. Aytilgan narxdan kelishaveramiz optimga bo'lsa endi o'tib beriladi, kam bor, ha? Sardarbek. Okay. Endi mayli ana bo'lmasin. Bir ozmas xayrini qilib beramiz. Aytganimiz o'qimas. Kimni aytgani sotilmagan. Xayrisi bor, ha? Telefon qilsa, telefon qilsa. O'tib xayri bilan chiroy qilib beraman. Qo'ylar zo'r xudo xolasa. Yemichar sog'ligiga avvalo xudoyim 10 kun nimaqasi garantiyasi. Garantiyasi bor. Lekin dastavkasi bilan yetkazib berasiz. Yetkazib beraman. Bor baraka. Bir joy olganlar yotib olasiz. Narxlar akalar. Vabshe arzon akalarni ko'ringlar. Kashlangiz ber. Dumbalar ham rakida dumbalar. Qo'zilar. Xudo xolasa bir haliq qo'zi yo'q. Hammasi semiz. Baliq qo'zilar. Unaqa qo'zilar ko'ring. Urg'och mana. Urg'ochlar ham ko'ringlar. Mana urg'ochlar. Badal vabshe semizlar. Dumbalarni ham ko'ring mana. Urg'ochsizga olaman deydilar. Urg'ochsiz. Sotilaveradi akalar. Adden urg'ochni olaman, urg'ochni. Qo'chqorni olaman, qo'chqorni. Addendan gaplashib, ala qo'shib qo'yamiz, narxi bilan kelishtirib beramiz. Mana mashina ham urg'ochni. Urg'och qo'chqor ko'rsating, urg'ochni ko'rsating, mana. Ko'ring, urg'ochni. Bu ham vabshe badan mix, akalar, vabshe semizdi mana. Hamma tomoni kelgan qo'ylar, xudo xolasa. Hamma tomoni. Ular vabshe yaxshi. Yoshi necha yillik bo'ladi o'zi? Ularni 6 oyga o'tayotgan. 6 oylik o'tayotgan. 6 oyga to'lmaydi-ku, lekin 6 oyga o'tayapti, 5 oydan yuqori. 5 oydan yuqori, 6 oylik o'tayotgan.
ko'raman. Ko'raman, qo'chqor chaqaladi. Qo'chqorlar bedani yaxshi ekan. Baliq bo'yapti jonivorlar, baliq bo'lib. Xullas, telefon qilsa bo'ldi. Narxlar vabshi bomba. Vaqolatda yengil bo'ldi narxlari. Akalar tezroq 2 million 100 000 ozmas xayrini qilib beraman telefon qilsa. Bir joyga olib tursa. Bir joyga xayrisi ham bor. 50 ming, 100 ming tushib berishmasi xayri bor. Kelishamiz. Ha, telefon qilsin. Akalar kelishtirib beramiz. Telefon sinay bo'ldi. Narxlar vabshi arzon. Mana shu xotirjon 75 chiqaradi, lekin 75 plusga beriladi-da. Ha, nimalarni ko'rsating buni? Vabshe tik tashdan, toza gashdan narsalar. Zotga, go'sht yo'nalishiga hammasiga tavsiya qilaman. Bemalol kelib, olib ketasizlar. Hop, bundan keyin endi qanaqalari? Bundan keyinga qo'chqorimiz bor, 11 dona. 11 dona qo'chqorlari. Bir joyda yurgan ular ham. Bitta. Bulardan shu 15-20 kunlik kichikroq. Pulini arzulatib beramiz-a? Buni yengil bo'ladi bundan xudo xolisa pullari. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar, endi keyingi partiyaga o'taman. Hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya navbat. Bu arzonroq variantda so'rayotganimiz uchun bular yengillarni. Son nechta bularda? Bular son Sardorbek 11 dona. 11 dona, hammasi bir qora. Bir qora. Nariglar ukyasida bular. Nariglar ukyasi. 10-15 kunlik farq qiladi-a? Ha. 5 oylik, 5.5 oylik yog' bo'ladi. Yo'q, bular 5 oyga o'tyapti. 5 5 oylikka to'lmaydi yani. Farqi bor, 15-20 kunlik razisasi bor ular. 15-20 kun bir oylik farq bor. 5 oylikka to'lmaydi hali. Yo'q. Bular lekin shunaqa 6 oylikda juda vaqti o'zgaradi. Bularda ham vitamin ko'rlari bo'lmagan-a? Bo'lmagan sarlarda. Qildirib beraveramiz. Ha, qildirib ber desa qildirib beraveramiz. Aslida vitamin ko'r qilishga bir talab, joyi talab qilgan joyi yo'q-ku. Qildirib ber desa qildirib beraveramiz. Ziyon yo'q. Vitamindan yaxshi ekan xudo xolasa yigitlarlar. Garantiyasi beramiz. Beramiz, ha. Bularda Sardorbek 65 plusga olibsin. 65 plusga olishaveradi. 65 dan pasi bo'lsa, o'lcha beramiz har bittasi. Ko'ryapsizmi, qo'ylar chorch, qochib ketadi. Qo'ylar qochib ketyapti, akalar. 65 dan pasi bo'lgan bo'lsa, qolaveradi. Qolaveradi. Qo'yib qo'yishaveradi 65 dan pasi. 65 plusga beriladi. 65 plusga olishaversin qo'ylardan, akalar. Qo'ylar yo'q. Qo'yib ketsin. Hop. Pash 70 santimetr, akalar. Ha, 65 plusga xotirjam olishaversin qo'ylar. Xotirjam 65 plusga olaverasiz. Bunu sen bir de ölçüp koyayım. 65 mi? 67 yine 67 tane. 70 ki yakında. Kaç 70? 65 piliski alışı olursa. 65 piliski alışı olur şunu ya. Hakikaten mi? Atacağım. Bu da kayıç etkiz bir aramız ne yaz? Bu arada taş yenge için asırsız. Taş yenge için? Burası ya bu. Koyunca öyle gelişti orada. Haa, koyun gelişti. Koyunca öyle gelişti. Gelişti yolladı. Telefon sana iyi buldu, işi bitti hadi. Suyu akıyım, hakikaten. Hapşi iyi de giden. Bedeni sal ağırroq narigilardan. Boylari pastdi. Bitta boyida ham farq bor, badanda ham ağırroq, lekin puluda ham farq bor da ularda. Puluda ham farqi bor. Farqi bor. Endi bular mehrni berib boqadigan. Shunday, shunday. Ozgina-ozgina kepak berib boqorasiz. Akalar o'sadigan narsalar hali. Kelajagi bor deydi mana. Qo'ylar juda qochyapti-ku. Qochib ketyapti. Mana shu qochyapti. Yapki o'lchab qo'yilib. Mana shu qochyapti, mana shu qochyapti mana. To'g'ri turchi. Sıra bir erkek tamara kabar metrede. Aşındı. 69, 68 santimetre. Aşındı. 65 piliski alışı olursun. Ne iş bunun harfını? Bu arada video yapıştırıyor. Sardar Bey, bu arada ne harfını? 1 milyon 750'den Taşkin Gezi Destek yakıp yerine. 1 milyon 750'den? Kamiyen var. Hayrısı yiyen var. Hayrı yiyen var. Barış Oya, Sardar Bey'de abone aşağımızı işte. Yol koyu biramız mı? Sardar Bey. Tamam ki. Bitti, yapıştırıyor dedin ki. Bu da 10 bittesini alışsın, 10 bittesini alışsın. Tamam. 17'den telefon qilsa xayrini ham qilib beraman. 1 700 xayrisi ham bor. Xayri ham bor. Labiz, ha? Labiz. Bir baraka. Vabshe arzon bor. 1 700 ming so'm. Sog'liq bor buning ichida, sog'liq. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hozir sog'liq narxida olib ketib bu yog'i. Shunaqa. 1 700 ming so'm. Obunachilarimiz bir maza qilishsin, ha? Qo'zalar zo'r, bo'ylarini o'lchab ko'rsatdi. Xohlasa hammalarni, hammasini o'lchab beraman. Xohlasa hammasini o'lchab ko'rsatib beraman. Hammasini bir joyga deysa, bitta-bittalab o'lchab beraman hammasini. Donayachi, nech pulga kelishamiz? Bitta, ikkita, uchta. 100 ming minus. 100 ming yaqin bag'ida. Ha. Telefon qilsa bo'ldi. Tanlab olishaversin, 16dan chiqazib beraman ichidan. O'zingiz chiqazib berasiz 16dan, ha? Shunday. Telefon qilinglar. 1 million 700 dan xayri ham bor. 1 million 700 dan xayrisi ham bor. Toshkentcha dastavkasi ham bor. Toshkentcha dastavkasi ham bor. Bunaqa narx bo'lmaydi. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Hop, bundan keyingi sog'liqlarimi? Sog'liqlari bor. Hurmatli obunachilar, endi keyingi partiyaga navbat. Hurmatli obunachilar, mana endi oxirgi partiyaga navbat. Bular sog'liq emas, ha? Hammasi sog'liq, Sardorbek. Akalar bu nasllikka bolob. Ko'paytiraman deganlar, sog'liqlar deb. Vabshe zo'r. Bir yerda osilgan dimbasi yo'q. Mana. Hammasini bitta-bitta ko'rsatdim. Zo'r bo'ldi, ha. 22 boshdingiz, ha? Ha, bular narxi vabshe hozir sensatsiya qilishing. Narx vabshe bomba. Bomba bo'ladi. Telefonda bo'ldi, akalar, telefon qilsang, narxlar vabshe arzonlatib berishadi. Samarangidan bor ekan. Samarangidan bor. Bo'ylarini o'lchab qo'yaman bitta ikkitasini. Badani vabshe yaxshi badan. Nechga beraveramiz ularni? Nechga beraveramiz? 65 plusga beraveramiz. 65 plusga beriladi. Hop.
Bolanı koymam ga. Ah, bolan juni yo'q o'zi, ko'p ko'rinaveradi. 66 akalar mana. O'zi hatto ko'rdim. 60 plusga olibsan o'ttani. Nechiga? 60 plusga olib. 60 plusga ketdi akalar mana. Jonorlar ko'ringlar. Turmaydi, sen qo'yaveraver. 60 plusga olib. Bo'ldi, 60 plusga olaverasizlar. Men sizlarga bonus. Lekin ichida 67, 66 hatto jam chiqaradi mana. Jonorlar ko'ringlar. Vitaminlarni qildirib berilaveradi. Kelish qolinsin. Sog'lom, lekin qildirib ber deganlar uchun obunachilar uchun qildirib ham beraveradi. Vitaminlar akalar, musobaqada mensizlar bir bonus yaqildirib beriladi. Hammasi raketa nimalarda. Kashtellarni o'tiyapti mana bu badanni ko'ringlar. Sifatini ko'ringlar ular. Ash rangi boshqachasidan bitta o'shanchi. Umuman bir bo'lmag'ir qo'y yo'q da, munchoqlari ham bor ekan bu yerda. Mana qoralar ko'p ekan. O'zi qo'zlar ham munchoq ekan. Munchoq qo'zlar ham. Ash rangi boshqachasidan bitta o'shanchi. Mana shuni. Rangi boshqachasidan o'shanchi. Mana savdolik. Ha, ishqi ovozlari akalar. Mana. Ozi ohmas. Yo'q, mana. Sarasi sarahmas. Vabshe. Alloh taolo mo'jizadir. Qo'ylarni hammasi zo'r tikkadimda. Qo'y qo'laman degan odamni qo'yib. Qo'y qo'laman deylik, tavsiya qilaveramiz. Hammasi bir qoraga mazza qiladi. Bir qora, ha. O'zi ham bir qora yurgan bular. Bir joyga olaman deylik, ha, tavsiya qilaveramiz. Qulog'lari ham shalpan quloq. Dumbalarning birat osilgani yo'q ekan dumbani. Osilgan dumbasi qolaveradi. Osilgan dumbasi bo'lsa qolaveradi. Qolaveradi. Mana. Ajira, xotir ham var turib, yaxshilab boqaverasizlar. Nech pul bo'lgan narxi mana? Narx bomba bo'ladi deysizmi? Qo'lni bering. Qo'l bering. Qoldi qoshdi gapni kerak yo'q. Bitta gapiring, bir joyga. 18 dan deb turib, degan 100 mingdan o'tib beraman, 50 mingdan o'tib beraman, kerak yo'q. Bo'ladigan aytib qo'yaman. Bo'ladigan deganchi? Ularda 1 million 600 dan kami ham bor. Kami ham bor. Kami ham bor. Samarqandgacha tasviyasi ham bor. Samarqandgacha olsa, Samarqandga olsa 1 million 600 dan beraman. Toshkent, Toshkentga olsa da qolsa 1 million 550 dan olsin. 1 million 550 dan? 1 million 550 dan. Labiz-labiz. Labiz. Telefon qilsa bo'ldi, narx vabshe bomba, ha? Samarqandga 1 million 600 dan dostavka qilib beraman. Toshkentgacha bo'lgan bo'lsa 1 million 550 dan beraman. 1 million 550 dan. 1 million 550. Vodiy bo'lib Toshkentgacha ketaveradi. Olishaveradi. Bor ekan. Bir joyga kelib 1 million 550 dan. Sotib hisobini qo'yaman, ko'rsatingda. Toza hisob. Hammasini. Hammasi lekin sifati zo'r mana bunaqa yaltirashli ko'ringlar qo'zlar akalar. Bunaqa narx bo'lmagan. Bundan buyog'iga bo'lmaydi. Qo'z sezimda bitta bo'ldi mana. Ye bichar sog'ligiga Xudo xolasa 10 kun kafolati bor. 10 kun xotirjam sinab olishaveradi. Olishaveradi. Bechoralar. Bir jolat akalar olib turib, boqorasida mana ranglari vahshi boshqichlarda. Donaga bo'lsa nech bundan kelishamiz shular? Donagami? Ha. Terib olishda qan bo'lsa 100 ming plus 100 ming minus ketaveradi bu yer. Terib olishda 100 ming qo'shiladi. O'zim chiqarib bersam 100 ming minus bo'ladi. 100 ming minus bo'ladi. Qo'yinchi. Agar o'zlari tanlab olsa 100 ming plus bo'ladi. O'zlari tanlab olsa 100 ming plus bo'ladi, ha? Akalar, xullas telefon qilib yo'lsan kelib, qo'rilarni bemalol tanlab olasa, bo'ylan tepasi o'lchab bitta-bitta ko'rsatib, video qilib ham tashlab beraveradi. Ha, tashlab beramiz. O'lchab har bittasini o'lchab beramiz. Har bittasini o'lchab video qilib tashlab beraveradi. Misol, bitta obunachingiz olib, hammasini olamanmi? Shu 22 tasini deysizlar, 22 dona qo'ydi, daftarga yozib, bitta-bittadan bo'yini o'lchab beramiz. Hammasini. Borganda o'lchab olishaveradi. Agar 2 sent, 3 sent kaltaga, 1 sent, 2 sent kaltaga yerlab qolsa, qo'yib aytaveraveradi. Qo'yib aytaveraveradi. Mana 60 plusga berilyapti, 65 aga xotirjam chiqaveradi. Sherzod aka, bugunga shular, ha? Bugunga shular, savdo. Nomer aytaveringchi. 93 li 93 li 003 40 40 88 li 626 40 40 hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bittadan like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaning chorbasiga Alloh baraka bersin. Keyin videolarda ko'rishuncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.